Umuman yaxshi narsalar yo'q ekan do'konda. Вообще. E, to'xtada ikkalang. Cho'ntagingdan chiqardi. Chiqar deyapman. Aka, student edik. Maktabda yegimiz keluvdi. Pulimiz yo'q edi, uzr. O'g'irlik qilish kerak. Uyat, uyat, mana talabalar. Man sanlarni shu maqsadda o'qityapmanmi, ha? Ota-onang qayoqqa qarayapti, o'g'rivachcha? Shunaqa ham o'g'irlik qiladimi? Sharmanda qildilaring odamni. Amaki, to'xtang. Cho'ntagingizni ko'rsating. Man nimaga cho'ntagimni ko'rsataman? Kameraga tushib qoldingiz. Sen meni o'g'ri deyapsanmi? Patanak? Menday professor, fanlar arbobi, dotsent Dilislom Astanovichni o'g'ri deyapsanmi? Ota-onangni kim o'qitgan? Ota-onangni sinfdan sinfga kim ko'targan? Dilislom Astanovich. Uyat, o'g'lim. Uyat. Uzr, amaki. Kim soldi buni? Pastavami bu? Evet, sharmanda. Dars nechida, bolalar? 9da. Ertaroq boringlar. Paket maket qilib qo'y buni, sol. Kim olib chiqdi buni?